Kitoblardagi Abu Hanifa rahmatullohi alayhi nisbatan aytilgan bu tanalar qayerdan paydo bo'ldi? Yuqorida aytganimizdek, bular ba'zi aqidaviy yoki fiqhiy ixtiloflar sababli paydo bo'lgan. Albatta, insonning tabiatida bunday ixtiloflar bo'lishi tabiiy, biroq ularni yaxshilab o'rganib, mag'zini chaqish kerak bo'ladi. Aytish joizki, bu tanalarning aksariyati asossiz gaplar, aniqrog'i to'g'ri bo'lmagan ma'lumotlardir. Bu kitoblar Qur'oni Karim, Sahihul Buxoriy yoki Sahih Muslimdek emas. Bu kitoblarga qo'shimchalar qo'shilgan bo'lishi mumkin. Qo'shimcha qo'shishlar o'z vaqtida juda avj olgan. Xususan ba'zilar kitoblarga o'zgarish kiritishni, ulardagi ma'lumotlarni o'z aqidalariga muvofiqlashtirishni lozim deb bilishar edi. Bunday qilmishlar oldin ham bo'lgan, hozir ham bor. Buning misollarini tarixdan ham, bugungi kunimizdan ham keltiraman. Odamlar kitoblarga o'zgarish kiritishni, ma'lumotlarni almashtirishni o'zlariga vojib deb bilishar edi. Ba'zi odamlar yaxshi tarbiya ko'rmagani uchun, odamlar o'zi haqida yaxshi gap aytmagani uchun yuragi hasadga to'lib, nega mana bu imomga ergashilish kerak-da, bizga ergashilmaydi, qabilida ish tutar. Imomlar haqida har xil tanallar to'qib tashlardi. Bu esa dunyo nasibasini orzu qilishdan boshqa narsa emas. Kofirlar Nabiy sallallohu alayhi vasallamning zamonlarida faqat dunyoni deb islomdan yuz o'girishgan edi-ku. Bularning barchasi dunyo matohiga ergashish tufaylidir. Barchaga birdek ibrat bo'lishi uchun bunga bir misol keltirib o'tamiz. Abu Hanifa rahmatullohi alayhining Mezonul E'tidol asarida yozilgan tarjimai hollarga murojaat qiladigan bo'lsak, Imom Zahabiy Mezonul E'tidol asarida Nabiy sallallohu alayhi vasallamning ummatlari ichidan zaif deyilgan kishilarni aytib o'tganlar. Ya'ni hadis ilmida zaif deyilgan odamlar haqida yozganlar. E'tibor bering, Imom Zahabiy Mezon kitobida hadis ilmida zaif bo'lgan ulamolarni keltirganlar. Mana shu Mezon asarida Abu Hanifaning ham tarjimai hollari bor. Ya'ni Abu Hanifa Mezon asarida zaiflar qatorida zikr qilingan. Imom Zahabiyning Mezon asarida. Xo'sh, bu kitobda Abu Hanifaning tarjimai holi zikr qilinishi to'g'rimi? Mezonul E'tidol jarh va ta'dil ilmida eng afzal, eng mo'tabar asar hisoblanadi. Imom Zahabiy bu kitobning muqaddimasida bu kitobda ummat imomlarining birortasini zikr qilmaganman deganlar. Bu gapni Zahabiyning o'zi aytyapti. Unda nima uchun bu kitobda Abu Hanifa zikr qilingan? Axir uzot bu ummatning imomlaridan hisoblanadi-ku. Imom Zahabiydan keyin kelganlar, xususan Imom Suyuti, Imom Iroqiy va boshqalar Imom Zahabiy bu asarda ummat imomlaridan birortasini zikr qilmagan deyishgan. Zahabiyning o'zi ham muqaddimada bu zotlarni keltirmaganini aytyapti. Undan keyin kelgan imomlar ham Zahabiy bu zotlarni keltirmagan deyishyapti. Shayx Abdul Fattoh Abu Ghudda rahmatullohi alayhining Mezonul E'tidol asari haqidagi mashhur ilmiy bahslari bor. Bu tadqiqot keyinchalik u kishining o'g'illari tomonidan nashr qilingan. Shuningdek, shayxning Rof va Takmil asari haqida ham ilmiy bahslari bor. U kishi aytadilar, qachon har xil shaharlarga borsam, o'sha shaharlarda qo'l yozma kitoblar saqlanadigan kutubxonalarga boraman. U yerda shayxlar qo'lida o'qib kelingan Mezonul E'tidol asarining ishonchli nusxalariga qarayman. Bu nusxalarda mazkur kishilarning, ya'ni hadisda zaif deyilganlarning barchasi borligini ko'raman. Lekin ularning birortasida Abu Hanifa rahmatullohi alayhi haqida bir og'iz ham gap aytilmaganini ko'rganman. Demak, bu kitobning mavjud nusxalarida shayxlar qo'lida o'qitilgan ishonchli nusxalarining birortasida Abu Hanifa haqida gap yo'q. Bu kitobning Abdul Fattoh Abu Ghudda tadqiq qilgan nusxasi nashr qilingan, lekin unda Abu Hanifa rahmatullohi alayhining tarjimai hollari zikr qilinmagan. Doktor Bashar Avvodning Tahzibul Kamol asariga yozgan ta'liqlari, ilovalari bor. U kishi Abu Hanifa rahmatullohi alayhining tarjimai hollarida shunday degan. Qo'limda Imom Zahabiy o'z qo'llari bilan yozgan Mezonul E'tidol asarining nusxasidan ko'chirma bor. Unda Imom Abu Hanifaning tarjimai holi yo'q. Lekin Mezon asarining bugungi kunda nashr qilinayotgan nusxalarida Abu Hanifaning tarjimai holi bor. 100% ishonch bilan ayta olamizki, Abu Hanifaning tarjimai holi ushbu kitobning asl nusxasida mavjud bo'lmagan. Chunki Imom Zahabiyning o'zi muqaddimada bu kitobda ummatning imomlarini keltirmaganman degan bo'lsa,
Keyin kelgan ulamolar ham buni ta'kidlagan bo'lsa, muallifning o'z qo'li bilan yozilgan nusxaning ko'chirmasida bu tarjima hol yo'q bo'lsa, keyin qanday qilib bu narsa qo'shilib qolishi mumkin? Uni kim qo'shib qo'ygan? Ko'ryapsizmi? Ular hatto Imom Navaviyning zikr kitobidagi qabrlarni ziyorat qilish degan sarlavhani Nabiy sallallohu alayhi vasallamning masjidini ziyorat qilish deb o'zgartirib qo'yishgan. Keyinchalik buni ham Nabiy sallallohu alayhi vasallamning masjidini ziyorat qilish bobini ham olib tashlashgan. Ko'ryapsizlarmi, xatar qayerdan kelib chiqyapti? Bu tarixdan bir misol. Demak, bugungi jarh va ta'dil kitoblariga ishona olamizmi? Faqat kuchli ulamolarning tahqiqlari ostida nashr qilingan nusxalargagina ishona olamiz. Lekin u yer bu yerdan uzib olingan qo'shimchalar, o'zgarishlar kiritilgan nusxalarga ishona olmaymiz. Men bu haqda uzoq gapirmoqchi emasman. Endi bunga bugungi kunimizdan ham bir misol keltirsak. Ibn Obidin rahimahullohning Xoshiya asarida Jihod kitobida bog'iylar, isyonchilar bobi bor. U kishi shu bobda Ibn Abdul Vahhobga ergashganlar xavorijlardir degan. Buni bobning boshidayoq zikr qilganlar. Bugun esa bozorlarda ushbu xoshiyaning bir nechta nusxalari bor. Ularning aksarida mana shu jumlalar olib tashlangan. Ibn Obidin o'zining xoshiya asarida Jihod kitobidagi bog'iylar bobida shunday yozadi. Endi Ibn Abdul Vahhobga ergashganlarga kelsak, ular xavorijlardir. Ana ular mana shu jumlani olib tashlashgan. Menda bu kitobning Usmoniylar nashriyotida chiqqan nusxasi bor. Unda o'sha jumlalar joyida turibdi, lekin boshqa ko'pchilik nusxalarda bu gaplar olib tashlangan. Bunga o'xshash misollarni ko'plab keltirishimiz mumkin. Ular bunday ishlarni qilishni o'zlariga vojib deb bilishadi. Kitoblarni bunday ko'rinishda, ya'ni ba'zi ma'lumotlarni olib tashlab chop qilgan va tarqatganlarning aksarini vahobiylar aqidasida ekaniga guvoh bo'lamiz. Xullas, nimaga e'tibor qaratish kerak ekan? Ular o'zlaricha qo'shtinoq ichidagi peshqadam ulamolardan. Kishi bunday holatda asl manbadagi ma'lumotlarga murojaat qilish kerak ekan. E'tibor beryapsizmi? Shunday ekan, Abu Hanifa rahmatullah alayhi haqida keltirilgan bunday ma'lumotlarning biror ilmiy qiymati bor bo'ladimi? Yo'q, hech qachon. Odamlar orasida shunday gap bor: mevali daraxtga tosh otiladi. Xuddi shuningdek, odamlar qadr-qimmati ulug' bo'lgan kishilar haqida har xil gaplarni tashib yurishadi. Ali ibn Abu Talib roziyallohu anhuning yonlarida bir jamoa turgan bo'lsa, ularga qarshi bir jamoa ham bo'lgan. Imom Abu Hanifaning qadr qimmatlari, shanlari juda ulug'dir. Shu bois ham u zotning shaxslari va obro'lari haqida aytilgan bu kabi gap-so'zlarning hech bir ahamiyati yo'q.